Amerika osmonida hilpirar bayroq. O bo'rilar keldi yuraklarida chaqmoq. Toshkentdan New Yorkgacha eshitilar ovoz. Bugun o'zbek futboli yozmoqda yangi so'z. Oddiy ko'chalardan katta stadion sari orzular yetakladi millionlab bolani. Shomurodov yugurar yuraklarda olov. Bu xalqning ko'zida porlaydi ishonch va sharof. Abbos dribling bilan yoradi maydon. Husanov devordek turadi har tomon. Qo'llarda bayroqlar, tribunalar jo'shqin. Amerika ko'radi o'zbek ruhi jo'shqin. Biz kelmadik shunchaki muzqaymoq yeyish uchun. Tarix yoziladi bugun butun dunyo uchun. Har bir zarba xalqning umidi. Oq bo'rilar uyg'otdi yangi davr hisanni. Oq bo'rilar oldinga, butun dunyo qaraydi biz tomonga. Amerika tunlarida yangraydi nom. O'zbekiston bizning yurak temirday. Maydonda yonadi olov alangaday. Bugun orzu emas bu haqiqiy yonlar. Amerikaga keldi o'zbek futbolchilar. Qancha sinovlardan o'tdi bu jamoa. Ko'z yosh mag'lubiyat lekin sinmadi iroda. Endi esa dunyo oldida turibmiz. Markaziy Osiyodan chiqqan haqiqiy bor edik. Muxlislar baqirar olg'a O'zbekiston. Har bir gol ketadi tarix sahifasiga. Amerika, Kanada, Meksika maydoni. Bugun o'zbeklarning jaranglaydi nomi. Bu faqat futbol emas, xalqning faxri. Bir bayroq ostida birlashdi barchani qalbi. Ko'k osmon ostida yangraydi qo'shiq. Bo'rilarga hech narsa bo'lmaydi to'siq. Oq bo'rilar oldinga, million yurak uradi bir tomonga. Amerika ko'radi bizdagi kuchni. O'zbekiston